bilamizki, har yili yurtimizning turli xil viloyatlarida, jumladan bizning Namangan viloyatida ham gullar festivali bo'lib o'tadi. Bu yil Namangan hokimligi tomonidan 20 milliard so'm pul mablag'i gullar festivali uchun ajratildi. Bu esa bu yilgi festival o'zgacha tusda bo'lishdan dalolat bermoqda. Ana endi esa namanganlik gulsevar bog'bonlarimiz bu jarayonga qanday tayyorgarlik ko'rishmoqda? Hozirgi lahamiz shu haqida. Assalomu alaykum, xo'rmang. Va alaykum assalom. Rahmat. Biz bu yerga yosh jurnalistlar maktabidan tashrif buyurdik. Sizdan kayfiyatingiz qanday deb so'ramayman, chunki bundan chiroyli gullar orasida yurgan insonning kayfiyati albatta a'lo darajada bo'lishi mumkin, chunki bizning o'zimizning ham kayfiyatimiz bu yerga tashrif buyurganimizdan juda ham ko'tarinki ruhga aylanib qoldi. Aytingchi, bu yilgi gul festivali uchun necha turdagi gullarni parvarish qilmoqdasiz? Hozir 60 yillikka mana Bobur bog'imizga petuniya, salviya, tagiz, chinigul, matrikashka degan gullarni yetishtiryapmiz. Bu yilgi festivalimizda 32-33 ta xil navi gullarimizni qatnashamiz. Hozir bu gullarni navi haqida bizga ozgina bo'lsa ham ma'lumot bera olasizmi? Ha, bu gullarimiz gvozdika degan gullarimiz may oyida ekiladi. Bir yil davomida gullarni olamiz. Bular asosiy tadbirlarga, to'ylarga sotiladi. Aytingchi, shu issiqxonada gul parvarishi uchun shogirdlaringiz ham bormi? Shogirdlarimiz, ishchi o'rinlarimiz 30 dan ortiq. Illikda issiqxonada ishlaydi. Shogirdlarimiz 30 dan ortiq shogirdlarimiz bor. Ularning oylik maoshlaricha? Oylik maoshlari bir oyda 2 million, 1.5 milliondan beryapmiz. Demak, bitta oilani bemalol tebratish albatta mumkin. Kelajakda rejalarimiz katta, yana ishchi o'rin yaratib, issiqxonani kengaytirish, Yevropa davlatiga, mana shu chet ellarga Namangandan gulni eksport qilishni yo'lga qo'yamiz xudo xolasa. Chindan ham bizning o'zbek xalqi mehnatkash xalq. Ona yerimiz esa qudratli kuchga ega. Cho'lu biyobonga borib bir chop suxsangiz, bog'i bo'ston bo'ladi. Gulrayxonlar ila chamanzor bo'ladi. Ug'loy Ergash va Zohidjon Mamazaliyev asosiy xabarlar uchun. Keyingi dasturlarimizda ko'rganda ko'rishguncha.